Yo bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men har doimgi Samuray va bugungi challengeimizda biz Amirchi bilan birgalikda otishma o'yini o'ynaymiz. Qo'limdagi qurolni ko'ribsizlarmi? Bu avtomat M449. Nima edi? Bu, короче, juda ham qimmat avtomat. Sizlarga maslahat bermayman bularni avtomatlarni olishni, chunki yosh bolalar buni qo'liga olsa, kimdir otib qo'yishi mumkin. Короче, bolalar, ko'p gapirmaymiz. Biz yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz. 10 mingta obunachi bo'lganimizdan so'ng shunaqa challengelarni jonli efirda qilmoqchiman, ya'ni YouTube'da stream yoqib turib, ya'ni jonli efir yoqib turib, 24 soat biza Roblox o'yinida challengelar qilamiz. Shuning uchun, bolalar, tezroq 10 mingta obunachi yig'ishimiz uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, undan keyin sizlar menga durust tashlab turib, niklarni yozib qoldirsanglar, man sizlarga har bitta videoda 5 ta рандомный bolaga durust tashlayman, bolalar. Qani unda challengeimizni boshladik. Bizda 15 minut vaqt bor. 15 minut vaqt bor, man sizlarga o'yinni davomida tushuntirib o'taman. Короче, bizda 608 ka pulim bor. 13 ka. Короче, 608 ka pulim bor mani. Nima bu? Клиент tomorrow. Короче, bir nima qildim. Nima bu? Ey? Menga bir minut beradimi hozir? Yo'q, bermadi hech nima. Короче, upgrade ga o'tamiz. Upgrade ga o'tamiz. Bizda bitta оружия larimizni, kuchimizni, tezligimizni kuchaytirishimiz mumkin. И keyin mana bu yerda keringni ham 500 ga kuchaytirishimiz mumkin. Bu yerda jonimizni ko'proq kuchaytirishimiz kerak. И keyin mana bunaqa avtomatlarni sotib olsak bo'ladi, bular. Gun ga o'tsak, 500 ga? Gun ga o'tsak, bizani yerda avtomatlarni sotib olsak bo'ladi. 50 ga bizda SMG bor ekan. Ha, ukam bo'pti dedim-ku. Короче, biz SMG oldik. Bizda apokalipsis zombilari bor. Ulardan qochib turib biza uzoqlardan eng qimmat biletlar olishimiz kerak. Biza qanchalik uzoqqa yurganimiz sari mana bu zombilar, ko'tlar o'lmayapti. Joni ko'payib boraverar ekan. Xayriyat, man tez yuguraman, shunga bular mani usholmayapti. O'shani o'tding, 12 ka. 12 kala to'xtab tur ukan, mana bu yerdan bir eson omon o'tib olay, ha, 5 ga olay хотя бы. Bular yugurishini dron aimbot, bu nima bu? Ha, uni sotib olish kerak ekan. 10 k, 6 k. И bular вообще tez yugurar ekan. Qoch, mani yeb tashlaydi hozir. Iye, o'ldirib yubordi mani. 50 k pulim bor. Reverse kerak emas hozirchalik. Bizni mana bu yerda mana bir avtomatlarim qani, qolgan avtomatlarim yo'qmi? To'xtanglar, man avtomat ko'rdikda. Нормальный avtomat yo'qmi? Menga qarab. Manda machine gun bor. Ana shu gunni olaman, ana shundan zo'r yo'q. И keyin o'qlash tezligini kamaytirishimiz kerak. Chunki biz Nima tezligini tashlab qoldi? Tez o'qlab turib otib tashlaymiz ana predmetlarni. Ana endi ketdi, endi ko'ramiz. Qani, давай. Endi ne qo'ygan, hech qachon usholmaydi ularni, chunki menda вообще qimmat avtomat va kuch bor. Tezlikda shu upgrade'ni kuchaytirdim. Mana yozib qo'ygan, oyoqda rasm ko'rsatib qo'ygan, тупой, shuni ham bilmaysan. Mani jonim ham ko'p. Bular Discorddan telefon qilaveradi vallahi, ahamiyat bermaysizlar. Obunachilar bular. Давай, давай. Yetolmaysan menga. Apokalipsislar. Hammangni o'ldiraman. Qoch! Tezlikni kuchaytirish kerak ekan ko'proq. 18 ga topdim. 18 ga topdim. 18 ga topdim. Oy, oldim. Qoch, qoch bu yerdan. 5 ka bu? 5 ga. Ye? 18 ga bordi hozir. Hayrat aytdim, o'zi 5 ga olib ketayotgani. To'xtanglar, hozir 18 ga qattiydi, yo'q bo'lib ketdimi? Sekund tugab qo'ygan shekilli. Ya mana Chaldi. 16 ga bor ekan. Chalding bu? Buncha o'ldirib yopti bular. Yo'q bo'lib ketyapti bir narsa olmoqchi bo'lganlarim. Oy, mana qo'yat oldim. Ketdi, qochdi, qochdi bu yerdan. Men ham 43 ka oldim. 43 ga? Qanaqasiga? Hozir buni zonamga olib boray, bolalar. Bolalar, zonamga kelib oldim, man nihoyat Kokov Elephant oldim. 5 million urishyapman. 5 millionga уже puling 5 million bo'lib ketdimi? Kut. Sen men o'ynamasdan oldin o'ynadi bu bolalar. 240 ka. Ay, bermaydi ama. Nima bu? Tamam. Nima bermayapti? Oh. Ho! 800. Man puli tushib ketdi. Dahshat bir o't berdi deb o'ylabman, ey bolalar. Bu nima tepadagi? Короче, biz hozir ko'proq nimani kuchaytirishimiz kerak? Kerimi? Keri. Hozir men kerini kuchaytiraman, kerini. Keriga ozgina qoldi, bola, keriga. Давай, давай. 800 kam borman, 800 ga. Nima kam? 1 million. E, keri qani? Ha, keri. 10 million. Keyin buni kuchaytiramiz, keyin buni kuchaytiramiz. Keyin buni kuchaytiramiz. Lucky Block. Yaxshi. Lucky Block. Ana, sistemga skop. Bermayapti lekin Lucky Block nimagadir. Kuchaytiramiz. Yaxshi, 35 ga beryapti. Yana 100 kuchaytiramiz. Yaxshi, yana 103 ga kerak. Yaxshi. Endi bolalar, yana bitta shunaqa 92 ga berdi shundan so'ng. Qimmat birini topib kelamiz. Nima? Qayerdan olding uni? O'zini o'zi berdi. Obunachi beribdimi? Yo'q. Мошенник. Hech kim yo'q yanimda. Hozir men olib kelaman. 192 ga oldingmi? 192 ga oldingmi? 1 million bo'ldi sekundina. 1 million? Что-то bolalar bu издеваться qilyapti. Sen oldin o'ylagansan bu o'yinni. Yo'q. Bir karra, uchdan uchdan bir karra. Ko'tingga tiqib birkanga. Bir Mana shu qimmat olib kelaman. Sen qarab turdi. Yo'q, bularni voy, voy, bular buncha ko'p. 16 ga strawberry. Тупой, bu 33 ga-ku. Ha? Arat pulimiz-ku. 5 million? Ye, olib olmayapti. O'ldir bularni. Otib tasha, hayvonlar, otib tasha. Ne olib olmayapti? Qatib qoldi. 25 sekund qoldi-ku. Qatib qoldi, men bordim. Yana. Nima o'yin qotyapti? E, man olib bo'lyapti-ku. Bitta brainrot qotib qolgan. Nima, bolalar? Yo'q bo'lib ketdi. E, mana bu yerda. Olib bo'lmayapti mana 2 millionliklarni. Bordim men. 102 ga bor. 102 ga oldim. Brainrotlar bor. Nega yuribsiz? Nariyoqqa o'tib bo'lmas ekan, bolalar. Men вообще uzoqdaman. Men Bu 3 millionliklar, bu mana shu aldash uchun qo'yilgan. Men keldim. Bular aldayapti mani. Chalding hammasini. A, тупой, men o'zim otib tashlab bularni. Olib ketishlarni nariyoqqa. Qoch. Oy, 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 oy. Men jonim ko'rinmay qolyapti. Qoch. Bo'ldi, epladim, xudoga shukr. Ikkita brainrot oldimmi? Ha, 43 ga 102 ga. Normal. Iye, urma mani. Iye. Xayriyat, epladim, bo'ldi. Hozir zonamga boraman, bo'ldi. Ikkita dahshat brainrot olib kelyapman. Bo'ldi, zonaga va nihoyat kelib oldim. Zonaga kelib oldim. Frigo Camelo bilan mana 100 ga. E, pulingni ko'tingga tiq, yo'raman hozir, qarab. Suti yo'q-ku, 238 million. 238 million menda yo'q. Hozir paydo qilamiz. Qochib tur, родной, xalaqit bermay tur, e. 470 ga beryapti bu. O, родной xalaqit beryapti. 10 million? 10 sekund. An ko't birini qayerdan sotib olding sen Robuxga? Okay. Qanaqa 1 million saniki? 15 million bor tutdi. 15 million? Menga 1 million beryapti sekundiga, 1 million. Pullarni yaxshilab yig'aylik Ha, bolalar. tezlik dim pasayib qolyapti. Jo'b jo'b kerak ekan. Jo'b jo'b bola, jo'b jo'b qayerda olsa bo'ladi? Jo'b jo'b uzoqda, jo'b jo'b. Mana kerak. Bitta biza Robux o'zing aytib bo'lmaydi ekan. Gun. Оружие olsak bo'ladi. Оружие qanaqalar? 35. Нормальный оружие yo'q bu yerda. 50 ta reverse. O'zi mana shundan zo'ri yo'q ekan. Nima bu? Unda tikan man beri shunda eng qimmat narsalar chiqdi. 200 million? Nechida? O'zi 200 million? Yo, 200 million jo'b jo'b. Bir 2 million? Oy oy oy. Qancha? Yaxshi. Tezligim pasayib qolyapti. Mana kuchaytiramiz, a. Nima? Hozir tezligim ko'paydi. Ha, bilmadim men. Puling ko'pda, sen shunga tezing pasayib qolyapti. 1 millionim bor. Oy, maniki ham 1,5 million. Meniki 15 50 million. Man kuchaytirsa ko'proq berar ekan sekundiga. Spam. Buncha zo'r. Demak, bolalar, bizada manda bilmayman saniki nima deyotgan ekan, menga farqi yo'q. Men bilan kuchaytirishim kerak. Men boyib ketishim kerak. Boyib ketishim kerak va seni yutishim kerak, ukam. 1 millionlar, manikilar qancha deb o'ylaysan, ukam? Manikilar qancha deb o'ylaysan, ukam? Yo'q. Nima? Men borgan joyim yo'q. San borgan joyingni menga qizig'i ham yo'q. Hozir yutib ketaman seni borku. Yaxshi. Maksimum kuchaytiramiz, o'g'lim, maksimum. Hamma pulimizga kuchaytiramiz, hamma pulimizga. Yaxshi. Sekundiga дохуя pul ishlayapti. Mana biroz chalib tursam 200 odam bor yonimda. 200 ta odam. Jonimga qarang, birga oxiridaman. Bolalar, 15 million ketdi, kerak kuchaytiramiz. Ama jonim 60, mana uni sekundini kuchaytiramiz. Oy, 03 sekund bo'lib qoldi. O'zimni tezligimni вообще kuchaytiraman. Buni kuchaytiraman. Jonim kuchaytirman. Yaxshi. Man tezligim ham zo'r bo'ldi, buni qara. Tezligim ham zo'r bo'ldi. 186. Menda billion bor. Usta, neden? Şöyle. Ben qachon edi bunu? Billionim bor mana, billionim bor. Endi qolganiga mana kuchaytiraman. Tezlikni ozgincha kuchaytirsam, tezlikni. Tezlikni kuchaytiramiz ko'prog'i. Mana kuchaytiramiz. 01 sekundda endi o'qlaydi. 01? Hmm. Voy. Mana shu tez o'qlab, tez otib tashlaydi. Mana olamiz. Yo, bolalar, men qaytib keldim. Короче, orada tanaffus bo'lib qoldi, bolalar. Bitta joyga borib keldim. Pul yig'ib qo'yganini qaranglar. 75 million. 75 million bolalar. Maksimum qildim men uni, maksimum. Sen qanaqa qilasan, тупой? Ben nasıl 13 göreyim? Maksimum bu ham maksimum. Tezligimiz ham maksimum. Jonimiz ham mashti. Qa? Puling qamib ketdimi? Man kelgunimcha Amirchik qaqib yuboribdi pullarini. Sekundini. Trillion, 405 trillion beryaptimi? Tushunmadim, что-то, блядь, man kelgunimcha anu trillion million qilib tashlabdi Amirchik. Man hozir to'xtab yetib olaman senga bir zumda. 3 minut vaqtimiz bor, o'ynab qo'yamiz shu 3 minutni. Mana uni kuchaytiraman дальше. Давай, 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 давай. Zo'r, billion, manga billion bo'lish shart emas, pulim billion-ku mani. Man uni ham kuchaytiraman hozir, to'xtab tur. Maniki. 170. Mana uni olamiz. Qani? Buyoqqa apokalipsis bu yetolmaysan ham otib o'ldiraman. Bitta o'q, bitta o'qli jonni eng qimmat olib kelaman. Bitta o'qda o'ldirib tashlayman. Mana любой zombini bitta o'qda. Yirtaveraman. Oxirgi zona keldimi? Keldi, keldi, keldi. Oy, oy, bularni qulashini qaranglar. Man yetolmaysan, hayotda yetolmaysan manga. 750, mana joni 750 dan ekan. Qulashini qaranglar bularni. Million bor ekan yerda. Oy, ipladim. Oldimmi? Takror beramiz unda. Oppa, oppa, manga tegisholmaydi. 32 ga Robux'im olib qo'yibdi. Nima? Snayper olib qo'yibdi Robux'im. Snayper? Ha, snayperim bor-ku. Yo'q. Avtomat. Snayper. Hammasi o'ldirib oldimmi? Hamma zombini o'ldirib oldimmi? Men qimmatroq breyinrot kerak. 1,5 million. 1,5 millionliklari bor ekan bitta faqat. Bir narsa olib qo'yaman. Man orqamdagi breyinrotni turibdi o'zi, 2 millionligim da turibdi ekan. Bu yerda breyinrotlar spam bo'lyapti yani. Ya'ni zombi apokalipsisda. Robux olib qo'yibdi. Robuxga olganmi? 79 Robux olib qo'yibdi. To'xtanglar, man hozir qimmatida olaylik. Shundan baqray. Voy, 5 millionligi yo'q bo'lib ketdi, spam bo'lgan deysiz. 5 million? Man olaman. Menda bor-ku. Oppa, ikkita breyinrot oldim. Ha, to'xtanglar, yana bitta topsam bo'ladimi? Reversim yana kerim. 5 millionlik spam bo'ldi. Ikkita 5 millionlik spam bo'ldimi? Yana boshqa o'ldirasiz. Shuncha mana bu. Oy, oldim. Давай. Hammasi o'ldiramiz. Hammasi o'ldiringlar. Hammasi o'ldiringlar. Ot, ot, otib tashla hayvonlar. Ey, yo'q bo'lib ketdi bittasi. Ay, блядь, yo'q bo'lib ketdi. 2 millionlik olamiz, 2 millionligini. Ey, ol. Oldi 2 millionligini. Yaxshi. Yana 5 millionlik udin din dun. Oldim buni ham. Bu narsa bo'ladimi? Bu amani. Oy, oy. To'rtta dahshat bir yerda oldim. Pulim qarang, 200 k bor. 200 qa? 30 sekund qoldi. Bolalar zonaga borib joylashtiramiz breyinrotlarni. Bola тупой misan? Trillion man, trillion. Man hozir ko'rsataman senga trillion qanaqa bo'lishi kerakligini. To'xtab tur san hozir. Man maksimum tushiramiz. Sevgilar bo'pti menga. Mana maksimum level qilaman. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi, bolalar. Maksimum level kuchaytirib tashlayman ularni. Billion beryapti sekundda, billion. Nima kulasan? Trillion-ku. Trillion? Yexi, san trillionmi? Mana ham billion bo'ldi. Yaxshi. Nima qarang, o'zi мусор lar bilan bir. Bu мусор lar qarang, 36 trillion berdi. Saniki вообще dahshat bo'lib ketdi, ukam. Hozir to'xta, yoraman. 80 Robux beradi. Nima yutolding endi 80 Robux? San bilasan shunga, ukam. Hozir to'xtab tur. 200 kam bor. Qani hozir ko'ramiz, Amir zonasini ko'ramiz. Man chiqib ketdim bu 80. Chiqib ketdingmi? Hop, obunachilar. Bu yerda million, bu yerda million, bu yerda 17 billion, u 357 billion, 483 billion Zarafjonniki. Obunachi yutdi, bolalar. Короче, bolalar. Ya bo'pti, sen aytding. Bolalar, bugungi challenge'da Amircha g'alaba qozondi. Buniki qabul ketib bilman, tan olaman, chunki planshetlarga ko'rdim hozir, bolalar. Keyinroq ko'rishguncha xayr.